dersimiz demek endokrin tizimi kasalları şundan kanlı diyabet kalkonsilon bez funksiyasının hiper funksiyası yani tirotoksikoz hipotiroz şular önce bölgede bu tekşeriş usullarını birinci çokta bitemiz Familyan Narziyev, Şamsızın Sayıflayıç, İç Kasarlar Propedeftikası Katedrası da sendir. Tak, haberlerimiz bu endokrin tizimi umman organizmini asap tizimden birge bütün azonu boşkarıp duradı. Tak, bana haberlerimiz bu endokrin tizimi umman organda hipofizanda hipotalamus garmonlardan barça endokrin tizim garmonları boşkarılardı. Bana hipofizi özgür böyle gider, orka böyle bir işler çıkarılırken garmonlar demek bir de filtrelerden bana vazopresine o kadar böyle gider. Bunun funksiyası demek o şey bürak kanalçalarda makulada suyunu kayıta sürülüşünü tamamlaydı. Oksitosin ikinci garmonu orka böyle bir işler çıkarılırken demek bu bacadon hamda kıskarış funksiyasını boşkaradı hamda süt bezi funksiyalarını boşkarıp duradı. Keyingi garmonu bu uje hipofizning somatotrop garmonu demek bu ösüş garmonu yani organizmin ösüşünü ta'minlaydigan garmon demek suyaklarını makladı ösüşünü mustaqil ösüşünü ta'minlaydi. Prolaktin garmonu. Bu demek süt bezinde nimani ishlab chiqarishni maqsadida süt ishlab chiqarishni boshqaradi. Lutein izolyuvchi garmon, folliklar stimullyuvchi garmon demak ular nima qiladi? Gayishtiradi, funksiyasini boshqaradi. Keyin shu bilan birga tuxum donlarini nimalarini funksiyalarini boshqaradi. Keyingi garmoni bu tirotrop garmoni. Bu demak tirotrop garmoni o'sha kalkonsilon bez funksiyasini boshqarib turuvchi garmon hisoblanadi. Demak bu yerdagi garmonlarni ishlab chiqarish yoki boshqa funksiyalarni demak shu garmon orqali nima qilinadi. Adenokortikotrop garmoni demak adenokortikotrop garmoni bu demak o'sha buyrak usti bezi funksiyasini nima qiladi? Boshqaradi. Funksiyasini. Demak buyrak usti bezini ham uchta bo'lagi bor, bu yerda mas va ko'tokchalar. Tak, mana kalkonsilon bez garmonlarini oladigan bo'lsak, mana kalkonsilon bez ham organizmga juda katta ahamiyatga ega bo'ladi. Mana tiroksin garmoni, tirotrop garmoni demak ishlab chiqariladi. Bu mana shu funksiyasini buzilishda demak yoki kam ishlab chiqarish yoki ko'p ishlab chiqarish ma'lumdir kasalliklarga olib keladi. Mana misol uchun funksiyasining pasayishi gipotirozga olib keladi. Gipotiroz demak asab tizimiga ta'sir qilsa agar u tormozlanishga olib keladi. Tana haroratini pasayishiga olib keladi. Yoki bo'lmasam yurak qon tomir tizimini funksiyasini susayishiga olib keladi va hokazo. Tak, tirotoksikoz beradigan bo'lsa agar giper funksiyasi bo'lsa agar mana bu garmonlarni agar ko'p ishlab chiqaradigan bo'lsa demak asab tizimi qo'zg'aluvchanligi yuqori bo'ladi yoki bo'lmasa yurak qon tomir ishlash faoliyati yuqori bo'ladi shu bilan birga demak teri qoplamlari nima bo'ladi? Quruqlashadi. Yo'q, nam bo'ladi. Terlaydi bemorlar ko'proq. Mana shu bilan birga yonidagi nima kalkonsilon bezi ham bor, demak kalsiyum ishlab chiqaradi, paragarmon ishlab chiqaradi. Bular demak o'sha suyak funksiyasini, ya'ni o'sha kalsiy magniy almashinuvlarini nima qiladi? Boshqarib turadi. Tak, mana endokrin tizimini oladigan bo'lsak, mana hozir aytib o'tib yuqorida mana qaysi bezda qanday nima qiladi? Mana miyaga misol uchun diqqatning kuchayishiga olib keladi. Yoki bo'lmasam nimada homila rivojlanishini nima qiladi? Susaytiradi. Yoki bo'lmasam aqliy zaiflikka olib keladi. Yurak qon tomir tomonidan demak yurak qisqarish faoliyatining buzilishiga olib keladi. Keyingisi
Gipertoniya bo'lib keladi, nimani yurak kontrolini sistolik hajmini oshadi, demak bu o'sha gipertoniya bo'lib keladi. Buyrakda bo'ladigan bo'lsa, demak filtratsiya funksiyasining buzilishiga, ya'ni mana ko'pincha bu qaysida bo'ladi? Diabetda bo'ladi. Biz ko'rib ko'rgan paytimizda bo'lganda, eslarida bo'lsa, buyrak filtratsiyasi bo'ldi, nefropatiya bo'lib keladi. Bu nimada qand diabetda ko'pincha bo'ladi. Nimada reproduktiv funksiyani oladigan bo'lsak, menopauzaning buzilishi, nimani hayz siklining buzilishi yana, yoki bepushtlik bo'lib keladi. Ichaklar tomonidan mana funksiyasining o'zgarishi, mana ba'zan da qabziyat, mana nimada gipotireozda yo'q bo'lmasa, ichni qotishi, voy suyuq o'tishi mana gipertireozda. Shu bilan birga mana o't qopida ba'zan toshlarni paydo bo'lishi ham demak shular bo'lib keladi. Mana jigar funksiyasini oladigan bo'lsak, mana xolesterin miqdori, trigliseridlar miqdorini oshishi olib keladi. Nimadan oshqozon ichak tomonidan ko'radigan bo'lsak, mana hozir yuqorida aytgan qabziyat, o't qopi boshqasi ham shular bilan birga mana demak reumatoid belgilari ham bo'ladigan. Mana polartrit yo'q bo'lmasam sinovitlar kuchayib boruvchi osteoporozlar, ya'ni bo'g'imlarda nima paydo bo'ladi paytda og'riqlar paydo bo'ladi. Dermatologik belgilar mana sochlarning to'kilishi yo'q bo'lmasam giperkeratoza, shunga o'xshagan simptomlar. Ginekologga aytib o'tdik, kardiologga aytib o'tdik nimada. Tireotoksikozni o'zini oladigan bo'lsak, miokardning gipertrofiyasi bo'lib keladi. Mana miokardning gipertrofiyasi, ya'ni yurak biz aytdik nima qiladi? Tez ishlaydi tireotoksikozda. Tez ishlash natijasida demak, mushaklar o'zini dilatatsiya, keyinchalik o'sha gipertrofiyaga olib keladi. Bu buning hisobiga demak, kameralar nima bo'ladi? Pengeyada. Kameralar pengeyadi. Miokardning funksiyasi pasayadi. Mana gipertrofiya bo'lgandan keyin mushaklar nima qiladi? Qalinlashadi, hajmi oshadi, lekin kapillarlar nima bo'ladi? Kapillarlar o'sha holatda qoladi. Mana qon bilan misol uchun kichik yurakni to'liq ta'minlaydigan bo'lsa, gipertrofiyaga uchragan miokardni qon bilan yetarli darajada nima qila olmaydi? Ta'minlay olmaydi. Natijada almashinuv buziladi-da, miokardning funksiyasi buzilishi, qisqarish funksiyasi buziladi, yo'q bo'lmasa distrofik o'zgarishlar bo'ladi va hokazo. Demak, bunda yurakni biz aytdikki, qisqarish tezligi oshadi, demak minutlik hajmi ham oshishiga olib keladi, to'g'rimi? Yurak minutlik hajmi. Miokarddagi distrofiyalar ham kardiosikleroz kabi o'zgarishlarga olib keladi. Buyrak usti bezini oladigan bo'lsak, mana 3 qavati bor. Mas qismi, mana mas qismi u katxolamlar ishlab chiqaradi, adrenalin, noradrenalin ishlab chiqaradi, biroq o'sha tomirlar tonusini me'yorlashtirib turadi. Undan tashqari mana ko'shloq qismi demak 3 qismdan iborat. To'r zonasi, tutamli zona hamda koptokselar zonasi. Mana 3 zonada bo'lingan, har bir zona o'ziga yarasha nima ishlab chiqaradi? Gormonlar ishlab chiqaradi. Mana nimada to'r zonasida nimada androgenlar, estrogenlar ishlab chiqariladi. Mana ikkinchi bo'limasida glukokortikosteroidlar, keyingisigacha mineralokortikosteroidlar ishlab chiqariladi. Bular ham demak o'sha sekin-sekin o'zini kerakli a'zolarga nima qiladi? Ta'sir qiladi. Mana umuman olganda mana endokrin tizimni oladigan bo'lsak, bu tizimda boshqa tizimlarga xos nimalari yo'q. Mana qon bilan ta'minlanadi, ko'p nimaga? Tomirlar ko'p qon bilan ta'minlanishi, yo'q bo'lmasa endokrin tizimlar garmoni ishlab chiqariladi, uning naychasi yo'qki, burun bo'shliqqa tashsa, to'g'ridan to'g'ri nima qiladi garmonlari? Qonga. Keyingisi mana nerv tizimi bilan birga ishlaydi, asab tizimi bilan birga ishlaydi. Mana qancha qo'zg'aluvchanlik bo'lsa, asabiylashsa agar, garmonlar nima qiladi?
Kurup işler çıkardı. Bana o deyibine mesul kılığım, bir asabiylesiyiz eğer kon basımını mı kılardı? Oşadı. Bana ne soru oşadı bu? Adrenalin işler çıkarışını soru katıyorum. Şu uçlam demek, bana endokrin tızımımla nervi tızımı uzvi birbirine bağlı kolda işleydi. Tak. Barcha garmonlar kimyevi strukturası boyunca bana organizmde işlep çıkarılabilen garmonlar kimyevi strukturası boyunca üçte grupa da bölünüyor. Üçte grupa da. Bu demek steroidler. Ne demek? Lipidler fosilası kakosa. Yok bulmasam ikincisi bu. Bana tiroksin garmonu, bana karbonsmobiliz garmonu ne demek? Bu anakistatalar. Hosilası yok, oksil boyu bile de yok olmasam bana insülin olsa agar peptidler de boya. Bunlar demek her kaysa bana şunu nasıl yakalar demek organizm fonksiyasını boş karardı. Şimdi bana şunları tekşire degen birisi agar demorları demek adyektif tekşiremiz ha doyumuydu. Hem de subyektif tekşiremiz. Şimdi adyektif tekşirişte demek biz demorlarını kuzdan getiriş, palpasiya, perkusiya, auskultasiya kıladırken birisi subyektif tekşirişte demek ne yapalımız? Demorlarına şikayetleri, asosiy kuşumca şikayetleri hem de kasallık tarihi hem de hayat anamnez yaşımız gerek böyle değil mi? Bana endokrin tizimine hoş bugün kasallık tarihini yaşım, şikayetler ne oluyor? Bana en köp sindromlarla boy bugün şikayetler. Çünkü endokrin tizim bezler hem köp, onge hoş kasallıklar hem köp. En asosiyelerden olabilen bir şey, kanlı diyabetler ne oluyor? Üçte triyada simptomlar. Ne oluyor? Poliuria. Polifagiya, polidipsiya, yani sildikning ko'p miqdorda ajralishi, bemorlarning chanqashi, mana sildik ko'p ajralishi demak, qon nima bo'ladi? Hajmi kamayadi. Demak, chanqash, keyin o'zi polifagiya, ko'p ovqatlanish, demak, bemorlar ko'p ovqatlanadi. Yo'q bo'lmasa, mana bosh og'rig'i, astma vegetativ sindromlar, bosh og'rig'i, holsizlik mushaklarni holsizlanishi, yo'q bo'lmasam ba'zanda quloqlarda shovqinni bo'lishi, mana yo'q bo'lmasam yuragini tez urishi, bu ham o'sha qalqonsonbez gormonlarini ko'p ishlab chiqarishidan bog'liq bo'ladi, yo'q bo'lmasam yuragini sekinlashgan, kam ishlab chiqarishidan bog'liq bo'ladi. Bak bundan tashqari demak, mana badanda qichish bo'ladi. Mana qandli diabetda nima aseton keton tanachalar ko'payib ketadi, oralı mahsulotlar, sut kislotasi, piroxizum kislotasi, aseton oksid kislotasi natijada u qon bilan organizmga aylanadi, ter yuzasidagi nervlarga ta'sir qiladi, demak, nima qiladi? Qichish paydo bo'ladi, qichish paydo bo'ladi. Yo'q bo'lmasam bemorlarni ko'rish qobiliyatini pasayishi İslarda bir şey olduğundan bu masalada toplayacağımız diyabetik nefropatiye uğradı. Ötken sefer sürüp suçluyunca kasar koyardı bize bu. Buna deyendi, kuyruş kobiliyatı pasayıyor. Yani kuyruş kobiliyatı pasayıp, bu şey kuyruş tubu da demek kapillerler, angiyopatiyası uğradı. Birinciden anlaşma uğradı. İkinciden bana kalponsum, bez kasarlık diye bana tiroxoxkoz da yok olursam, kanlı diyabet diye bana uğradı. Kon basımına oşik okuyordu. Kon basımı açtık demek, nemadaki köz tubudaki arteriyorlarda demek özgarış bölgede, torayış bölgede, venular kengiyordu. Neticede bu yerde basım açardı. Bazen kon kuruluşla hem kuruluşu mümkün. Şu neyi sorgu demek, kuruluş kabiliyetinin pasayışı yüzeye bölgede. Bana şunday, simptomlarda boy boyun, bu endokrin tizimi kasarları, simptomları cüzden, simptomlarda boyu sorgulardı. Tak, bundan tashqari demak, mana bemorlardan analiz qilgan paytda aksariyat holatlarda mana bemorimiz bilan ko'pchilik bemorlarimiz so'rab surishtirganda aniqlaganmiz, nima deydi? Stress holati, akam o'ldi yo'q, onam o'ldi yo'q, taza o'ldi deydi. Shundan so'ng yo'q, qattiq qo'rqdim deydi. Shunga stress holatlar demak,
aniqlaymiz. Mana shikoyatlarni nima qilgan paytda demak, so'rab surishtirgan paytda qaysi paytda boshlanishi, qachon, qancha davom etishi, nimadan keyin boshlanganligini biz aniqlashimiz kerak. Bu kasallik tarixini, hayot anamnezini qilgan paytda asosan mana asosiy qismi hamda umumiy qismidan iborat. Umumiy qismi endi bemorga o'sha tug'ilgandan to hozirgi kasalxonaga tushgan paytgacha bo'lgan hayotida o'zgarishlarni so'raydigan bo'lsa, maxsus qismiga biroz e'tibor berib qarash kerak bo'ladi, chunki o'sha kasallikni olib keluvchi omillarni izlashimiz kerak. Ki bizga diagnostikadan nima qilish kerak, yordam berish kerak. Mana misol uchun endokrin tizimi kasalliklariga asosan nima stress holatlari, infeksiya, tak, jarohatlar sabab bo'lishi mumkin ko'pincha. Unda demak aniqlash kerak bo'ladiki, qanaqa infeksiya bo'ldi, qanchadan keyin o'sha kasallik boshlangan. Yo'q bo'lmasa stress bo'ladigan bo'lsa, stressdan keyin mana diabet kelib chiqishi yoki mana qalb qonsuv bez kasalligi yoki buyrak usti bezi hammasida ham demak stressni nimasi bor. Chunki stress bo'lganda nima bo'ladi? Gormonlar ishlab chiqarish tezlashadi. Gormonlar ishlab chiqarishi kuchayadida, shuning hisobiga mana organizmni har xil o'zgarishlarga olib keladi. Bularni hayot anamnezini qilgan paytda albatta biz e'tiborga olishimiz kerak bo'ladi. Obyektiv tekshirishlarda demak bemorlarni ko'zdan kechiramiz. Ba'zi bemorlar semirgan bo'ladi, mana gipotireoz. Yo'q bo'lmasa ba'zi bemorlar maktab ozib ketgan bo'ladi, mana tirotoksikozda yoki qand diabetda. Mana buni sababi o'sha tirotoksikozda moddalar almashinmasa kuchayib ketish, kuchayib ketishi. Nimada qand diabet bo'lsa agar mana oqsil bo'lmagan mahsulotlardan glyukozani sintez berishi va uni sidik bilan chiqib ketishi hamda oqsilni sidik bilan chiqib ketishi bu demak o'sha bemorlarni ozishiga olib keladi. Mana bundan tashqari bemorlarga e'tibor beradigan bo'lsa agar demak terisini quruqligi mana qalb qon suvi bez funksiyasining pasayishiga yo'q bo'lmasa terisini namligiga bu tirotoksikozda xuddi shunday qand diabeti ham bo'ladi. Mana terisiga qashalgan izlar bo'lishi mumkin deydigan qichishi bo'lganligi sababli. Bundan tashqari mana bemorlardan sochlarini to'kilishi mana ayniqsa nimada gipotireozda. Gipotireoz bo'lganlarda sochlari ko'pincha to'kiladi. Yo'q bo'lmasa mana ko'z simptomlari mana qalb qon suvi bez gipofunksiyasida mana ko'z simptomlarini ko'rish mumkin. Mana ko'zning chaqchayishi, egzoftalm tashqariga o'tib chiqishi yoki Graves simptomi, Stillwax simptomi shunga o'xshagan simptomlarni ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari mana bemorlarda e'tibor bersa agar demak qand diabetda ko'pincha terilarda nima bo'ladi? Yeringli kasalliklar bo'ladi. Yeringli kasalliklar. Mana immun tizimini susayib ketishi hisobiga demak, yeringli kasalliklar, infeksiya tushdi, organizmga qarshi kurasha olmaydi-da, terida ko'pincha yeringli kasalliklar paydo bo'ladi. Chiqqonlar chiqadi. Yo'q bo'lmasa, mana diabetda bilan kasallangan bemorlarda tomirlar, kapillarlar angiopatiyasi bo'ladi. Angiopatiya natijasida oyog'idagi o'zgarishlar mana gangrena bo'lishi mumkin. Yo'q bo'lmasa trofik yaralarning paydo bo'lishi. Bu yaralarning paydo bo'lishi demak, u o'sha paydo bo'ldi, demak uni bitishi nima bo'ladi? Qiyin bo'ladi. Chunki organizmda oqsil sintezi buzilgan bo'ladi. Glikogenli aminokislotalardan oqsil sintezi bo'lishi kerak. Qand diabetda esa u glikogenli aminokislotadan nima sintezlanadi? Glukoza sintezlanadi. Glikogenoz, glikoneogenez jarayonlar nima qiladi? Buziladi. Mana shuni hisobiga demak, yaralarni bitishi ham qiyin bo'ladi. Shuning uchun trofik yaralar paydo bo'ladi. Trofik yaralar. Ko'pincha bu oyoqlarda bo'ladi. Oyoqlar. Shu bilan birga bu bemorlarda mana ko'zdan kechirganda og'iz bo'shlig'ini ko'zdan kechiradigan bo'lsa, nima bo'ladi?
gingivik, stomatik, paradantoz dedi, kandidiya dedi, mana paradantoz ayet bu, dişmirlikda nima bo'ladi? Yallig'lanish bo'ladi. Yallig'lanish bo'lgandan keyin leykozitlar emigratsiyasi bo'ladi, va leykozitlarni muddati o'tgandan keyin ular vafot etadi, ularda uni parchalangandan keyin nima chiqadi? Lizosomalardan fermentlar chiqadi. Uni fermentlar o'sha nimada milklarda milk bilan nimani tishni orasida nimalar bor? Ingichka bog'lamlar bor. Tishni mahkam ushlab turadi, qimirlamaydi. Bu yerga lizosomalardan ajralgan fermentlar mana shu nimalarni bog'lamchalarni nima qiladi? Yemirib tashlaydi. Shuni hisobga deyna tishlar nima bo'ladi? Qimirlaydigan bo'lib tushib ketadi keyinchalik. Buni ko'rishimiz mumkin. Shu bilan birga demak bemorlarda milklardan yering o'qishi mumkin, qon o'qishi mumkin va hokazo. Tak, bemorlarni e'tibor berib qarasangiz agar serharakatchan bo'ladi, tirotoksikozda. Serharakatchan bo'ladi, mana yoki gapirgan paytda tez gapiradi, ba'zi bir gaplar nima qiladi, chala qolib ketadi. To'lar gapirmaydi, bir gap chalib qo'yib, boshqa gapga o'tib ketish holatlari ham kuzatilishi mumkin. Yo'q, masalan, bemorlarni ko'radigan bo'lsak, badanlarida qaltirash, mana qo'llarini, misol uchun, biror narsani birovga uzatadigan bo'lsa, qaltirab uzatadi, yoki piyolani ushlagan paytda qo'li qaltiraydi. Mana qo'lini oldinga tortib o'tir desangizlar, qo'llarini nima qiladi? Qaltiraydi. Mana burnini ushla desangizlar, qaltirab borib nima qiladi? Ushlamasligi mumkin. Shunaqa holatlarni ko'rishimiz mumkin. Ну, ko'rgan paytda. Ну, palpatsiya qilganda albatta qalqonsimon bezni palpatsiya qilamiz, chunki u yuzlarda joylashgan. Boshqa bezlar mana me'da osti bezining ba'zi bir simptomlarini aniqlash mumkin. Boshqa bezlar ichkarida joylashganligi uchun biz uni nima qila olmaymiz? Palpatsiya qila olmaymiz. Endi palpatsiya qilganda qalqonsimon bezni demak, berib ketaman. Qalqonsimon bezni palpatsiya qilganda uchqirda palpatsiya qilish mumkin. Uchqir oldinga, orqa tomondan, orqa tomondan, hamdan yon tomondan bemorga qulay bo'ladi yaratib demak, bemorni old tomonga yetaramiz mana. Bemor mana bu muskulo sternocleidomastoid deysa, mana 4 ta 2-chi, 5-chi barmog'imizni shuni orqa tomondan orqa tomondan yuboramizda bosh barmoq deb ko'ryapti sizlarga? Bosh barmoqni deb qo'yamizda palpatsiya qilamiz. Bemorga shu paytda nima qilamiz? Yuz tinishi buyuriladi. Mana shu paytda agar qalqonsimon bez kattalashgan bo'lsa nima qilinadi? Palpatsiya qilinadi. Mana qo'llarni mana shu tartibda har tomonga qarab harakatlantirib aniqlaymiz. Shu paytda qalqonsimon bez palpatsiyalanadi. Bu qalqonsimon bezini katta kichikligiga qarab 5 ta darajasi bor. Birinchi demak, ana bu bo'yincha qismlarni agar palpatsiya qilsa yutingan paytda 1 daraja bo'ladi. Yutingan paytda shunday ko'radigan bo'lsak, demak, 2 daraja palpatsiya qilib, bezni kattalashgan 3 daraja ko'rib mana shu paytda yutingan mana shu yutingan paytda agar ko'rinadigan bo'lsa, bu 3 daraja bo'ladi. Bezni katta agar lashgan bo'lsa, bo'yinni shaklini buzgan bo'lsa 4 daraja. Ba'zan bo'ladiki, katta bez o'sib yotadi mana buni. Bu 5 daraja bo'ladi. Bu yon tomondan palpatsiya qilish uchun bo'ladi. Qalqonsimon bezi demak. Mana bitta chap qo'limizni demak, bemorni bo'yinni orqa qismiga qo'yamizda, o'ng qo'limiz bilan demak, mana 4 barmog'i bilan bosh barmog'ini bu yoqqa qo'yamizda, demak, aylantiruvchi harakatlar bilan yutingan paytda palpatsiya qilamiz. Palpatsiya qilamiz. Tak, keyingisi bu orqa tomondan. Orqa tomondan bemor o'tir palpatsiya qilgan paytda mana ikkita bosh barmog'ini, mana ikkita bosh barmoq demak, bemorni bo'yinni orqa tomonda qo'yiladi, orqa tomonda va ikki qo'lni 4 barmog'i bilan demak, qalqonsimon bezini nima qilamiz? Palpatsiya qilamiz. Demak, normada palpatsiya qilganda nimadir qalqonsimon bez juda yumshoqqina, ba'zanda kasalliklarda mana tugunchalar, qoshimota tugunchali zoba, yoki masalan tirotoksikozda, yoki endemik buqoqlarda nima bo'ladi? Bu bez kattalashadi. Kattalashgandan keyin yumshoq bo'lmaydi, nima bo'ladi? Qattiqlashgan bo'ladi. Bu ba'zanda biz palpatsiyadan aniqlamasligimiz ham mumkin. Chunki mana bu qalqonsimon bez
köş suyağının orkasını bir katı başkan bölüşü mümkün. Bu payda demek perküsiye usulundan faydalanıp nima kılamız, anıqlayamız. Perküsiye usulunda anıqlayan payda demek bana nimadan perküsiye kılıp, sekin güne perküsiye kılıp, pas nimadan perküsiye kılıp kelinadı. Ve bir daha katılaşkan zorbisaga kengeygen tüşün orkası demek kıska tavuş eşitilerdi. Yok ki boğruk tavuş. Bana tüş orkası da hama joyda ne buluş gerek? Dırkıl tavuş buluş gerek. Bana urgan paytan. Ha? Agar bir yerde orkası bu işte mi? Şu için nima rok gelirdi. Tavuş bala rok gelirdi. Agar ki zor katılaşıp demek tüş yakın orkası da cips yokmuş gelmesi o şey kalta tavuş gelirdi. Şunu perküsiyede anıklayalımız. Keyingi nimasi mana karponsuvun bezini auskultatsiyam qilish mumkin. Biz ay bo'yi nima qilgan paytda aytdik-ki nima deb? Karponsuvun bez qon tomirlariga juda boy. Ha? Shu uchun mana karponsuvun bez kattalashdi-ki, demak, tirotoksikozda ko'pincha bo'ladi. Bu kattalashgandan keyin qon tomirlariga boy, demak, qon oqimi tezlashadi-da, unda auskultatsiya qilgan paytda bemalol shovqin eshitishimiz mumkin. Mana eshitgan paytda demak, bemalol qalqonsimon bezni bo'yinga sargini qo'shizdim nima qiling ana shunaqa. Demak, ana shu tartibda eshitish mumkin mana. Ko'p qattiq bosilmaydi, normal holatda bosib eshitish mumkin. Chunki qattiq bosa degan bo'lsa, agar qattiq bosa degan bo'lsa, bu yerda arteriya karotikus eksterna hamda venalar qon tomirlari qisilishi mumkin. Shu uchun sekingina nimaga qo'yib demak, eshitib beramiz. Qon aylanish kuchaygan bo'lsa, agar tirotoksikozda bu ko'pincha bo'ladi. Demak, bu yerda biz shovqin eshitishimiz mumkin qonni tez nima qilinishi hisobiga. Keyingisi bu demak, nimalarni laboratoriya tekshirish usullari, mana auskultatsiya usulini tugadiki, laboratoriya tekshiruv usullari. Laboratoriya tekshiruv usullarida nima tekshiramiz? Qalqonsuvimiz gormonlarini, tirotropin, tiroksin, yoki bo'lmasam me'da osti bezi gormonlari, insulin, glukagon, yoki buyrak osti bezi katexolaminlari, androgenlar, estrogenlar, nima jinsiy bezlar gormonlari va hokazo gormonlar tekshiriladi. Shu bilan birga demak, mana moddalar almashinuviga ta'sir qilinishi hisobiga demak, kalsiyni ko'rishimiz mumkin, to'g'rimi? Yoki bo'lmasam o'sha nimada fosfat tuzlarini mana sidik bilan qandaydir ko'p ajralib chiqadi va hokazo. Instrumental tekshiruvlarda esa bizga eng yaxshi ma'lumot beradigan nima? Ultratovush tekshiruvlari. Kompyuterli tomografiya, yok bulmasam magnetno rezonans tomografiya. Demek bu paytda o'sha bezlarni hamma bezdan ko'rishim mumkin. Qalqonsuvun bezini, o'zini, yok bo'lmasam buyrak usti bezini, yok bo'lmasam me'da usti bezini va hokazo qaysi bez bo'lsa hammasini gipofiz, gipotalamus ko'rishim mumkin va hokazo. Demak, uni o'tkazgan paytda bu tekshiruv demak, u yerdagi o'smasi bormi, yoki bo'lmasam atrofiyaga uchragan bezlar, gipertrofiyaga uchraganmi, giperplaziyasi va hokazo boshqa kasalliklarni aniqlash mumkin. Ну, shikoyatlar endi juda xilma-xil dedik, psixik ko'zlanishlar bor, yoki bo'lmasam yuzaki uyqu, demak, uyquni yaxshi bo'lmaslik. Bemorlar uxlaydida sargina biron shovqin bo'ladigan bo'lsa uyg'onib ketadi. Xuddi shunga o'xshagan o'zgarishlar bo'lishi mumkin. Bu mana xotiraning kuchayib ketishi, mana gipotireozda bo'ladi. Yo'q bo'lmasam qandli diabetda kuzatilishi mumkin. Qandli diabetda nima bo'ladi? Tomirlarda aterosklerotik shikastlanishlar bo'ladi. Miya tomirlarining ateroskleroz natijasida demak xotiraning kuchayishi bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Tez-tez asabiylashish, bu ko'pincha nimada difuz toksik buhoqda bo'ladi. Sargunaga asabiylashib, o'zidan o'zi yig'lashi, yo'q bo'lmasa hech narsadan hech narsa bir asab tizimi faoliyatining buzilishi, ko'p terlash, mana keyin kerishish, quloqdagi shovqinlar,
Bular demek hem nasıl bu simptomlar bana görüp durmuşlar. Barça simptomlar işe endokrin tizimi kasarlarga bor. No, fizikal tekrar şu sular tarafında o zaman size bir ayet gördüm. Palpasya, perkusya, auskultasya, kursaklan etti. Ders verdim. Dar, asosiy simptomlar, simptom ve sindromlar. Bana terdeki alamatlar. Bana biz ettik ki, bana agar sindromlarga, simptom sindromlarga ayrıca edilen bir şey, bana terde kanca özgarışlar dediler. Terdeki kıçı, kan, diyabetten. Hipertiroidizm, yok olmasan hirsutizm, hiperkortizmda tuxumdonlar patologiyasida mana o'sishdan qoladi, jinsiy rivojlanishdan qoladi, va hokazo. Yok olmasan alopecia, Hashimoto kasalligida, ha? Yok olmasan mana hiperoz, hipertiroidizm ko'pincha feoxromastomada bo'ladi. Keyingisi bu hiperpigmentasiya. Terida pigmentasiya rivojlanishi, ha? Bu ham nima? O'sha gipokortizmda bo'ladi. Tak, demak bu barchasini biz terida ko'ramiz. Tak, keyingisi mana bu nevrolog sindromlarga bo'lishi mumkin. Nevrolog sindromlar ham demak qator sindromlar. Mana bosh og'rig'i bu ko'pincha ensefalopatiyadan bo'ladi, bosh miyadagi o'zgarishlardan, gipofiz o'smasi va feoxromastomalarda bosim oshishi natijasida bo'ladi, diabetda bu ensefalodiabet, ensefalopatiyada bo'ladi. Psixozlar mana giperkortizmda, gipertireozda bo'ladi bu. Psixozlar mana asabiylashsa, yo'q bu bo'lmasa asabiylashib ketishi, charchashi, bu ham xuddi shunday o'sha garmonlar ishlab chiqarishini pasayishiga sabab bo'ladi. Yo'q bo'lmasa tetaniya, ha? Giper kalsiyemiya deb biladi. Mana kalsiy miqdori oshdiki nima bo'ladi? Qisqarish faoliyati kuchayadi, ha? Qo'llarim qisqaradi. Mana ba'zi bemorlar nima qiladi? Qo'llarim tirishib qoladi. Shunga o'xshagan simptomlar bo'ladi. Keyingisi bu mana ko'zdagi o'zgarishlar, mana qalqon suvon bezi giperfunksiyasi nima dedik, egzoftalm bo'ladi dedik-a. Nimada bo'lsa enoftalm, yoki diplopiya, ko'rish qobiliyatini buzilib ikkita, bitta narsani ikkita ko'rishi ham, yoki bo'lmasa periorbital shishlar mana gipotireozda bo'ladi, mana qovoqlarning atrofida shish bo'ladi, yuzini oysimon bo'lishi yoki shunga o'xshagan o'zgarishlar. Bu ham nima o'sha qalqon suvon bez kasalligi, mana bez kasalliklarda bo'ladi. Mana yurak qon tomir sindromlari yoki kasalliklarga xos bo'lgan simptom va sindromlar. Mana oddiygina arterial qon bosimi oshishini har safar aytyapmizmi, qandli diabetda, gipertireozda. Mana feoxromastomada buyrak usti bezini o'smasida, qon bosimi Cushing sindromida, Cone sindromlarida yo'q bo'lmasa ortasida ortostatik gipotenziya tushib ketishi degani, ha? Yurak faoliyatining ritmining buzilishi ham keltiruvchi aritmiyalar bo'lishi mumkin. Yo'q bo'lmasa yuragini tez urishi, ha? Tak, bular yurak yetishmovchiliklari demak, bular ham demak hammasi yurak yetishmovchiligini bo'yaydi. Gipertrofiyaga uchraydi, miokardiya distrofiyaga o'zgarishlar bo'ladi, demak yetishmovchilikka olib keladi. Keyingisi bu hazm tizimidagi asosiy simptom va sindromlar. Vaqt bo'ldimi? Bo'ldi. Hazm tizimidagi asosiy sindromlar, ha? Qorinda og'riq, ha? Yo'q bo'lmasa ichining suyuq o'tishi, mana yo'q qabziyat bilan o'tishi, to'g'rimi? Tak, oshqozonda yaralarning paydo bo'lishi, mana nimada oshqozon osti bezi o'smalarida ko'pincha bo'ladi. Tak, shundan tashqari mana og'riqlab ketishi bemorlarda, tirotoksikozda yo'q nimada va hokazo. Tak, keyingisi siydik ajratish tizimi xastaliklari xos bo'lgan o'zgarishlar, poliuriya. Yo'q bo'lmasa buyrakda toshlarning paydo bo'lishi, yo'q bo'lmasa chanqashi, polidipsiya, quyuq siydik chiqishi natijasida. Tak, keyingisi
Muşak ve suyaklarda hoş bilgen ağırlıklar. Demek artral diyalar, osal diyalar, yok ki muşaklar zayıflaşıyor, zayıflayın, olsun diyalar. Tak, no, kendi dersle programı kadar devam ettiremez. Hazırca vaktimiz çekerlengenliği için demek, şu yerde toktuklarımız da kendi kısımlarda dersimizde devam ettiremez. No, maruzanı qolgan qismini men keyingi darsga davom ettiraman. Chunki vaqtimiz 20 minutdan ko'p bo'lsa agar internetga qabul qilish ham nima bo'ladi, qiyin bo'ladi. Shuning uchun shu yerda to'xtatamiz. Men e'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Rahmat siz.